Ba'zida o'ylab qolamiz. Do'st, do'st, do'st deymiz u. Aslida haqiqiy do'st dunyoda ham, oxiratda ham tatiydigan. Ya'ni qiyomatlik do'st bo'ladigan do'st qanday bo'ladi? Qiyomatlik do'st Alloh roziligi uchun siz bilan do'st bo'lgan inson doimo sizga Allohni eslatadi. Allohni buyurganlarini qiladi, qaytarganlaridan qaytadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning sunnatlarini mahkam tutadi. Va u zot o'z do'stlariga vafo qilgandek, sizning do'stingiz ham sizga shunday vafo qiladi. Siz uni qanday tanib olasiz? Bilasizmi? Uni eslaganda ko'nglingiz sal xotirjam tortadi. Uni ko'rganingizda siz Allohni eslaysiz. Uni ko'rganda siz bag'ringizga bosib yaxshi so'zlarni aytgingiz keladi. Uni ko'rganda siz Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni hozirgi zamondagi ummatlarni ko'rasiz. Uni ko'rganda siz alhamdulillah deysiz. Faqat buni inson his eta olishi kerak. His ettingizmi? Demak, u sizga haqiqiy solih do'stdir. Endi siz ham u uchun yoki o'zgalar uchun ana shunday Alloh roziligi uchun do'st bo'lishingiz kerak. Alloh azza va jalladan umid qilib, duo qilib so'raymiz. Bizga bu dunyoda imtihonli dunyoda o'zi rozi bo'ladigan, jannatda ham jam bo'ladigan, oxiratda ham bizga xayrli, manfaatli bo'ladigan do'stlarni dunyoda yo'liqtirsin. U bilan o'zini roziligi uchun do'st bo'lmoqligimizni nasib aylasin. Va shu amalimiz orqali Allohning roziligini topishligimizni o'zi nasib roz aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.